Bugün dasturimizda yangi kampanya Qozog'istonda 22 noyabrdan revaksinatsiya boshlanadi. Vaksinaning qo'shimcha dozasini olish to'liq kurs yakunlangach 6-9 oydan keyin tavsiya qilinadi. Ma'lumot yig'ish yakunlandi. Asosiy ish qoldi. Aholini qayta hisobga olish ishlarining yakuniy natijalari qachon hisoblanadi va e'lon qilinadi? Qozog'iston kinematografiyasida yana bir g'alaba. Darijon Umirbayev nufuzli Tokio xalqaro kinofestivalida eng yaxshi rejissyor deb tan olindi. Pfizer vaksinasining ilk partiyasi Qozog'istonga jo'natilgan. Yetkazib berish 15 noyabrgacha amalga oshiriladi. Bu haqda hukumat yig'ilishida mamlakat sog'liqni saqlash vaziri Aleksey Tsoy ma'lum qildi. Uning aytishicha, koronavirus profilaktikasi uchun 4 million dozada ushbu preparat xarid qilingan. Vaksinaning dastlabki partiyasi hajmi 379 ming tani tashkil etishi kutilmoqda. Bolalar, homilador va emizakli ayollarni koronavirus infeksiyasiga qarshi emlashni ta'minlash maqsadida 4 million 230 ming doza vaksina xarid qilindi. Bu 2 million 115 ming odamni qamrab olish imkonini beradi. Vaksinatsiyaga 12 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan bolalar, 16-37 haftalik homilasi bo'lgan, farzandi tug'ilganiga 42 kun bo'lgan ayollar kiradi. Comirnat Pfizer vaksinasining saqlanish xususiyatlari hisobga olingan holda 34 ta muzlatish uskunasi sotib olindi. Mamlakatning 16 mintaqasiga yetkazildi. Bundan tashqari, tegishli muassasa rahbari bergan ma'lumotga ko'ra, 22 noyabrdan yurtimizda koronavirusga qarshi revaksinatsiya boshlanadi. Birinchi navbatda bu xatar guruhidagi fuqarolarga taalluqli. Fransiyada epidemiologik vaziyat murakkablashmoqda. Bir hafta ichida koronavirusga chalinish darajasi 40% oshgan. Bir sutkada esa mamlakatda 10 mingdan ziyod kasallanish holati aniqlangan. Shu bilan bog'liq holda prezident Emmanuel Macron bir necha oydan beri ilk marotaba millatga murojaat qildi. O'z chiqishida u sanitariya pasportlardan foydalanish bo'yicha nazorat kuchaytirilishini ma'lum qilgan. Ayniqsa aeroport hamda vokzallarda. Qolaversa, bir oydan so'ng 65 yoshdan kattalar uchun 3-chi yoki qo'shimcha dozani olish shart qilib qo'yiladi. Maktab o'quvchilari esa yana niqob taqadi. Dushanbadan boshlab bu mamlakat hududida shart hisoblanadi. Darvoqa, Fransiya eng ko'p kishi emlangan davlatlardan biri. 10 oy ichida bu yerda deyarli 100 million doza vaksina ishlatilgan. Mon premier message est ainsi. Mening xabarim hali vaksina olmagan 6 million nafar aholi uchun da'vatdir. O'zingizni himoya qilish uchun vaksina oling. 12 yoshdan kichik bolalardan tashqari hamma uchun emlash olishga yo'l ochiq. Eslataman, emlangan odamning kasalxonada og'ir ahvolda yotish xavfi 11 marta kamayadi. Eslataman, sayyoramizda milliardlab odam vaksina oldi va epidemiya biroz chekindi. BSST ma'lumotlariga ko'ra, Yevropa pandemiyaning yangi to'lqini epid markaziga aylandi. Bu yerda 5-chi marta kasallanish darajasi oshmoqda. Markaziy va Sharqiy Yevropada nisbatan tashvishli vaziyat kuzatilyapti. Bu joylarda emlanganlar ulushi 50%ga teng. Ayni paytda Pfizer rahbari fikricha, dunyoda COVID-19ga qarshi har yili qayta vaksina olish zarurati paydo bo'lmoqda. Albert Bourla aytishicha, qo'shimcha doza faqat 1 yilga yetadi. Bundan tashqari, Pfizer va BioNTech AQSh hukumatiga vaksinani shoshilinch qabul qilishga ruxsat tartibini o'zgartirish, 18 yosh va undan katta barcha fuqarolar uchun 3-chi dozani olish huquqini kengaytirishni so'rab murojaat qildi. Shu bilan birga, Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotida boy davlatlarda ommaviy revaksinatsiya o'tkazish tilga olinmoqda. Bunda har bir davlat aholisining kamida 10% emlanishi kerak. Singapurda koronavirusga qarshi emlanmagan fuqarolarning davolanish xarajatlari qoplanmaydi. Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, vaksina olishi mumkin bo'lgan, ammo olmagan bemorlar davolanish xarajatlarini o'zi to'laydi. 12 yoshgacha bo'lgan bolalar va tibbiy ko'rsatma asosida emlashdan ozod bo'lganlar davlat hisobidan davolanadi. Yangi chora 8 dekabrdan kuchga kiradi. Mamlakat sog'liqni saqlash vazirligi ma'lum qilishicha, bugunga kelib har ikkala komponentni aholining 85% olgan. 20%ga yaqin aholi qayta emlangan. Qozog'istonda koronavirus infeksiyasini yuqtirganlar soni kamaymoqda. O'tgan kecha kunduzda respublikada 1128 ta yangi holat qayd etilgan. Kasallanganlar soni bo'yicha birinchi o'rinda Shimoliy Qozog'iston viloyati, yana 143 bemor.
İkinci orunda Qaraqandı. Mintaqada 140 bemor ro'yxatga olingan. Anti yetakchilar uchligini Almaty yakunlab beradi. Megapolisda 134 kishiga kasal yuqqan. Pandemiya boshlanganidan beri mamlakatda koronavirusga chalinganlar soni 951 ming nafarga yetgan. Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, ayni paytda 38 mingdan ziyod yurtdoshimiz COVID-dan davolanmoqda. Ularning 7 mingdan oshiqrog'i respublika shifoxonalarida. Ta'kidlaymiz, bugunga kelib Qozog'istonda 7,727,793 kishi to'liq emlangan. Qozog'istonda qonunchilik darajasida mobil to'lov va o'tkazmalar tartibga solinadi. Parlament quyi palatasining plenar yig'ilishida Respublika soliq kodeksidagi yangi o'zgarishlar haqida so'z bordi. Majlismenlar aytishicha, oxirgi paytlarda mahalliy tadbirkorlar mahsulot va xizmatlar uchun to'lov qilishda mobil o'tkazmalardan faol foydalana boshladi. Joriy yilning 8 oyi mobaynida banklarning mobil ilovalari yordamida qozog'istonliklar 43 trillion tengadan ko'proq mablag' o'tkazgan. Majlis deputatlari biznesga soyadagi aylanmalarni bartaraf etish to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda ma'qullashdi. U tadbirkorlar o'rtasida soliq intizomini yaxshilashgagina emas, qozog'istonlik iste'molchilar huquqlarini muhofaza qilishga ham qaratilgan. В данном законопроекте мы сейчас конкретизируем понятие, что такое мобильный. Ushbu qonun loyihasida mobil to'lovlar nima degan tushunchani aniqlashtiramiz. Bu hozirda soliq kodeksiga kiritiladigan to'lov shakli. Chunki ayni paytda soliq kodeksida faqatgina to'lovning ikki turi berilgan: naqd pulda va post terminallar orqali kartadan o'tkazish yo'li bilan. Bunda mahsulot, ko'rsatilgan xizmat haqqi ishni taqdim etishda fiskal chek bo'lishi shart edi. При оказании при предоставлении товаров, оказании работы, услуг. Darvoqa, qonun qabul qilinishi bilan ikkinchi darajali banklar o'z faoliyatini moliyaviy mahsulotlarni yaxshilashga yo'naltirishi lozim. Bu naqd hisoblar bo'limi va biznes yuritish uchun hisoblar, mobil o'tkazmalar bilan to'langanida chek berish jarayonini soddalashtirish va umuman mobil ilovalar modernizatsiyasi. Endilikda bunda o'tkazish degan satrdan tashqari to'lov qatori ham bo'ladi. Если переводы, оно осуществляется, ну, среди родственников, как мы. Agar o'tkazma bo'lsa, qarindoshlar o'rtasida amalga oshiriladi. Biz bugun muhokama qilganimiz kabi, to'lov esa mahsulot, ish va xizmatlar uchun. Qachonki mahsulot yoki xizmat uchun to'lasangiz, to'lov belgisini qoldirasiz. Bu mahsulot yoki ish, xizmat uchun to'laganingizni bildiradi. To'lovlarning bu turlarida soliq organlari axborot almashadi. Ikkinchi darajali banklardan ma'lumot oladi. Informatsiya, получать информацию с банков второго уровня. Majlisda ma'lum qilinishicha, tadbirkorlar uchun yangi turdagi soliq joriy etilmaydi. Stavkalar, to'lov muddati va hisob-kitob tartibi avvalgidek qoladi. Qozog'istonda investitsiyaviy faollik o'sgani kuzatildi. Mamlakat aholisi tobora ko'proq o'z mablag'ini sarflashni emas, yo'naltirishni afzal ko'rmoqda. Buning sababi aholining moliyaviy savodxonligi oshganida, ayni paytda qimmatli qog'ozlar bozoriga ishonch ortganida, joriy yilda urushli investitsiyaviy jamg'armalarga mablag' kiritish sezilarli ravishda oshgani ta'kidlanmoqda. 1-oktyabrda respublikada oraliq va ochiq UIF'larda sof aktivlar summasi rekord daraja, deyarli 129 milliard tengaga yetdi, deya ma'lum qildi finprom.kz portali. Bu o'tgan yil bilan solishtirganda 2.2 marta ko'p. Bunda aktivlarning 95%iga yaqini valyuta ulushli investitsiyaviy jamg'armalar hissasiga to'g'ri keladi. Bu shuning uchunki, valyuta UIF dollarda mablag' kiritish chet el valyutasi depozitidan ko'ra ko'proq daromad olish imkonini beradi. Zavodlar raqamlashtirilmoqda. Qaraqandi viloyatida sanoat 4.0 dasturi doirasida mavjud korxonalar bazasida ikkita yirik loyiha amalga oshirildi. Endilikda joriy etilgan texnologiyalar tufayli bitta odam bir paytning o'zida bir nechta jarayonni boshqara oladi. Ishchilar yuklamasi pasayishi va mahsulot sifati oshishidan tashqari, mutaxassislar aytishicha, raqamlashtirishning ikkita muhim afzalligi bor. U samaradorlik hamda mehnat xavfsizligini oshiradi. Zamonaviy texnologiyalar ko'mirni ekologiyaga ziyon yetkazmasdan qayta ishlash imkonini beradi. Ta'kidlaymiz, 2025-yil mintaqada hududning 11 ta yirik korxonasida 40 ta raqamli loyiha amalga oshiriladi. Мы благодаря модернизации bunga ko'nikdik. Modernizatsiya tufayli turli buyurtmalarda samaradorlikni 30%dan 300%gacha oshirdik. Biz avval kirmagan sohalar, neft va gaz, temir yo'l, energetika bilan shug'ullandik. Modernizatsiyaning keyingi bosqichi avtomatik yig'ish liniyalari. 2022-yil loyihasiga kelsak, 12 ming tonnagacha quvvatga ega yirik gabaritli fasonli qo'yish bo'yicha ishlab chiqarishni barpo etish va modernizatsiyalash. 15 000 ton в год крупногабаритного фасонного литья. Елімізде өзі іске асырылып жатқан цифрлық
modelli fabrikalardı. Rakamlı modeller fabrikası degen tüşünçe bor. Viloyatımızda 2 RMF iş yürüt yaptı. Rakamlı loyihalarını royapka çıkarışta mehnat xavfsizligiga alohida e'tibor beriladi. Iske asırganda eng basti maqsadimiz bu eng xavfsizligi. Qozog'istonda aholini qayta ro'yxatga olishning yakuniy natijalari 2023 yil 1-choragida e'lon qilinishi rejalashtirilgan. Bu haqda Milliy statistika byurosi rahbari Nurbolat Aydabkelov ma'lum qildi. Uning aytishicha, qayta sanoqni o'tkazish uchun 3,5 mingta maxsus punkt faoliyat yuritdi. Shuningdek, uzluksiz call markaz 1446 ham. Ma'lumot yig'ish jarayoniga 25 mingga yaqin xodim jalb etildi. Milliy statistika byurosi rahbari qozog'istonliklar elektron shakldagi qayta sanoqdan o'tishda ko'proq faollik namoyon qilgan. Bu onlayn so'rovga jalb qilish O'rta Yevropa ko'rsatkichiga mos keladi. Sanoq yil tug'umlarining barlik sanatlarini qamtida onlayn savolnomadan xalqning 42.5 qayta sanoq aholining barcha qatlamini qamrab oldi. 42.5% qozog'istonlik onlayn so'rovdan o'tdi. 57.5% yalpi so'rovda ishtirok etgan. Ko'rib turganingizdek, mamlakat aholisi onlayn sanoqda faol qatnashdi. Byuro olingan ma'lumotlarni qayta ishlashga kirishdi. Yakuniy natijalarni joriy yil dekabrda chiqaramiz. Harakat rejasiga binoan sanoq bo'yicha yakuniy natija chiqarish 2022 yil o'rtalariga belgilangan. Biz qayta sanoqning to'liq natijasini 2023 yilning 1-choragida ma'lum qilamiz. Yilning o'rtasiga jo'sparlangan және 2023 yilning 1-90-ida sanoqning to'liq qorindisini jarayonni jo'sparlab o'tiramiz. Yadrosiz dunyo. Ikki muhim sana. Qozog'iston mustaqilligining 30 yilligi va Semipalatinsk yadro poligoni yopilganining 30 yilligiga bag'ishlab Seulda tashkil etilgan fotoko'rgazma shunday nomlangan. Ekspozitsiyada fotosuratlar va tarixiy hujjatlarni o'rganish mumkin. Mehmonlar qozoq musiqasini tinglash, respublika haqida ingliz va koreys tillarida yozilgan to'plamlarni olish imkoniga ham ega bo'ladi. Bu yerda zamonaviy Qozog'istonga oid fotosuratlar ham jamlangan. Ko'rgazma birinchi prezident kutubxonasi ko'magida mamlakatimizning Koreyadagi elchixonasi tomonidan tashkil etilgan. Umuman, koreyslar uchun Qozog'istonning yadro qurolidan voz kechish tajribasi qiziqarli. Shu bois, tadbir juda gavjum bo'ldi. Bunday qarorni janubiy koreyalik siyosatchilar ko'p yillardan beri qo'shni davlat, shimoliy Koreyadan kutadi. Yadroviy tahdid bir necha 10 yildan beri saqlanib kelyapti. I myself had visited this Semipalatinsk for the first time as Secretary General of the United Nations, standing on the ground zero of the O'shanda men poligonda, nol nuqtada turib, yadro quroliga ega davlatlar yadrosiz dunyo yaratish uchun barcha sa'y harakatni amalga oshirishi mumkinligini e'lon qilgandim. Qozog'iston birinchi prezidentining bu merosi mangu yashaydi, e'tirof belgisi sifatida. BMT Bosh Assambleyasi tomonidan 2009 yil dekabr oyida 29 avgust xalqaro yadroviy sinovlarga qarshi kurash kuni sifatida e'tirof etilgan. And in appreciation, the United Nations General Assembly on December 2, 2009 designated August 29 International Day Against Nuclear Test. Yadroviy qurolsizlanishga bag'ishlangan fotosuratlar ko'rgazmasi koreyslar uchun katta ma'no kasb etadi. Koreyaning barcha fuqarosi qurolsizlanishni qattiq istaydi. Qozog'iston yadro qurolidan voz kechganini biz juda yaxshi tushunamiz va bu qarorni hurmat qilamiz. Qozog'istonlik Darijan Umirbayevning Oqin filmi nufuzli Tokio xalqaro kino festivalida yuksak mukofotga erishdi. Asar eng yaxshi rejissyor nominatsiyasida g'olib bo'ldi. Eslatamiz, kartina texnologiyalar rivojlangan davrda tushunarsiz va dolzarb bo'lmay qolishdan qo'rqadigan shoir haqida hikoya qiladi. Ssenariy nemis adibi German Gessening mualliflik oqshomi hikoyasi asosida yozilgan. 2019 yilda ushbu loyiha milliy kinoni qo'llab-quvvatlash davlat markazi tanlovida yutib chiqqan. Tasvirga olish ishlari Almaty, Almaty viloyati va Atrauda Mahambet O'temiz uli maqbarasi yonida amalga oshirilgan. Ta'kidlaymiz, Tokio xalqaro festivali eng nufuzli tadbirlardan bo'lib, dunyoning 15 ta yetakchi kino festivallari sirasiga kiradi.